Assalomu alaykum, hurmatli chorva ishqibozlari, Chorva House obunachilari. Bugungi sana 24-chi may, 23-chi maydan o'tar kechasi. Hammaga juma ayyomi muborak bo'lsa, jumaga o'tdik inshaalloh. Mana keldi birinchi mashinamiz. Birinchi mashinamiz. I mana ikkinchi mashinamiz o'rtoqlar. Na soya tushmasin. Ko'rsatamiz hozir. Nimalar keldi? Mana har doimgidek o'sha mashhur Toshkent viloyati Qibray tumani madaniyati joylashgan Elmurod ukamizani rossiyskiy sigir qiroli, ya'ni. Yurg'iz, sal quyoshga chiqaylik. Bizda tunda, biz uxlamaymiz. Soatda yetib, Elmurod. Kechasi 2:30 degi bo'yotgan voqealar. Mana. Rossiyskiy udarlari. Nima keldi asan? Semital bormi? Mana. Videoni qisqacha tushiramiz. Assalomu alaykum. Elmurod nimaga? Mana. Atalala. Mana. Aha. Bug'do pishib turibdi, tayyor. Aha. Mana bug'do. Oho. Qaniga mana. Mana turishni qarang mana. Moch qishirib qolibdi hali. Mana. Aha. Ikki qozon tayyor atalala. Har doimgidek. Ya bizaniki kul sutchi. Keldi, yangi partiyalarimiz keldi. Kim oshna keldi, xudo xolasa yana keladi. Kim salomlashadi obunachilarimiz bilan? Assalomu alaykum, chorva xalq. Charchadiga? Yomon charchadi. Oke, u kichkina uyquyoqda. Men kuch charchadim. Yangi ukalarim so'rashyotdi. Yangi partiyalar keldi. Shvetdan bor, sementdan bor, nemisdan bor, har xil variantdan keldi. Oldiga? Prosta ko'rsatib turamizmi oldi orqasidan? Gigant variantlari ham keldi. Men ko'rsatib turaman, men qizg'anmayman, aka mana. Mana. O, asartmaydi. Mana. Mana o'rtoqlar. Mana. Toza. Semitalar. Toza ko'proq. Ya, oke. Nega? Mana. Pardoz andozi yo'q hali, oke. Xudo xolasa qilamiz. 2 soat bo'lib tuqqan, keling. Mana bitta tuqqanni ko'rsatib ketaman. Hurmatli obunachilar, yo'lga chiqib ketinglar. Rossiyskiy deysizmi? Kech qoringa tug'di bu. Ikkinchi qor yatoloq, yoraman degan. 40 ta sutki. Mana. Bola bu qachon qunajimmi? Qunajim. Alloh rozi bo'lsin. Qunajim, bu qacha bo'lganda olmaylar deyardim. Lekin nimaga aytsin, buni mana onasiga ishqoz bo'lib bolasini boqsa, bolasi ham onasidek bo'ladi. Yo'ldoshlar ham. Bolasi so'zkasi mashinadan mashinadan. Bizlar akamiz bor, Muzaffar aka degan inson, ularni kitobi bo'yicha onasi otasini kelib chiqishini bilsanglar, bolasi 20% ko'p sut berar ekan onasidan. Bor. Naryadayiz, zagonni ham bor mo'nda. Xalqovichdan yo'ldan tushmadi? Tushib bo'ldi. Tushib bo'ldimi yo'ldoshlar? O'zi tushdi. O'zi toza. Mana, xonadon bob, hamyon bob, hammasini xudo xolasi hozir mana 3-chi mashinamiz kelib, ularni ham bir tushirib, kalkulyatsiyani olib, bitta hisob-kitob qilsa, ertaga e'lon beramiz. Sizlar yo'lga chiqib ketaveringlar. Bor, semital ishqibozlarga semital bor. Voy voy. Voy voy. Mana. Ikkilami? Qoringa 40 tali yana bitib qoldi. Voy voy. Voy voy. Mana qaranglar. Mana. Mana. Bu dastini ko'rasizmi? Otmi bu? Ya, ko'ryapsizmi aka? Uyqu yo'q odam, mana uyqu yo'q. Otasiga ming rahmatligi boqqanini ham. E, okey. Olib kelgani, top kelganiga ham ming rahmat. Buyum bilan bari. Voy, bo'yim bilanmi? Mana. Aka, bo'yim bilan mana, oke? Mana. Ikkinchi qoringa 40 taga. Mart bo'l. Barakadan keyin tug'dirib bera olasam shuni? Bemalol tug'dirib beraman, aka. Ha. Tozaligiga ahamiyat bering, oke? Mana tozaligi. Latoklarni ham ko'rasizmi? Endi o'rtoq, saqiya rasxodni mana qilsam, uyi qilib yuboraman, bo'ldi. Kechqurunga ham bormi tushuningga odam? Mol. Okay, mol zo'rini olib ketdi. Gap yo'q lekin. Alaganga uchadim. Chiqarding, ha? Shvetam bor, hozirlarga. Ertaga Alloh nasib qilsa, video roligini qilib beramiz. Videolarimizni to'xtatamiz. Xafa bo'lmaysan. Hozirlarga kelishsin. Tilim yo'q bizlarga. Ya, buni bomdod namoziga. Bomdod namoziga xudo xolasa. Xo'sh chiqarib qo'yaveramiz. Hozirdan keyin masalan ko'rishsin. Ertaga katta video qilib beraman. Xudo xolasa? Ha, zo'ridan chiqaraman, hammasini chiqarib beraman.
qizg'anish yo'q menda. 3-4 kun orada chiqarmay qoldi, odalarga to'g'ri gap. O'zi oxirgi chiqargan video yeyni bino titratordi. Undan keyin yana bir ikki partiya ketib qoldi, o'tib ketib qoldi, shuning uchun. Sotilganini emas, mana yeng kelgan partiya ko'rsatdi, bularga pardozondan ishlas qilinmaydi. 95likmi bilan 888 0555 raqamida Emrat ukamizning telefon raqami. Qashqalariga e'tibor bering. Yetilganda keyin ko'rinadi. Zoir ukamizning gapi, 10 ta boqmi, bitta boq. Bizlar hamisha aytaman, aka, sifatli ishlaymiz. Zoir ukam ham sifatli ishlab kelgan, aka. Shu paytgacha. Ha, bizda unaqa narsalar bo'lmaydi. Aha. Bizda mana Abdulloh, Zoir faqat sifat, rekord, Zamzam sifatli ishlaydi, aka. Shuni bilib oling. Mana. E'tiboringiz uchun rahmat. Film tugadi.